Baxmutdagi vaziyat davlat ichida ziddiyatlarni olib kelmoqdami? Rossiya mudofaasining Mariupol atroflarini egallab borishi. Mart oyida 4 kun yerni kuchli magnit bo'ronlari qoplaydi. Himoya usullari zarur. Toshkentda 50 nafarga yaqin o'smir nima sababdan qo'lga olindi? Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo.uz jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etishda va hodisalarni sharhlab borishda davom etadi. Urush kechayotgan Donetsk viloyatidagi Baxmut shahri Ukraina prezidenti va bosh qo'mondoni o'rtasida ziddiyatlarni keltirib chiqarmoqda. Bu haqda Bild nashri orqali xabardor bo'lamiz. Rossiyaning jang maydonidagi yo'qotishlari ko'p bo'lsa-da, ko'plab ukrainalik askarlar ham shaharni fidokorona himoya qilish ortidan halok bo'ldi. Nashrning yozishicha, Zaluzhniy Baxmutdan erta chiqib ketishni talab qilgan. Bu nuqtai nazarga qarshi chiqqanlarning aytishicha, Baxmutning ketishi boshqa shaharlarda ham xuddi shunday urushlar kelib chiqarishga sabab bo'lardi. Maqsad ruslarni oldinga siljitishdan to'xtatib qolish bo'lgan. Avval Baxmut ruslar uchun tuzoq edi, endi u bizga tuzoq bo'ldi. Biz ularni 7-1 nisbatda yo'q qilamiz. Har bir o'ldirilgan ukrainalik uchun 7 nafar rus o'ladi. Baxmutni ushlab turishning yagona harbiy sababi shu, degan ukrainalik harbiy tahlilchi. Ayni vaziyatda Rossiyaning Mudofaa vazirligi rahbari Sergey Shoygu Mariupolga bordi va bu tashrif maxsus harbiy operatsiya zonasiga ish safari deya belgilandi. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, Mariupolda Shoygu Donbass infratuzilmasini tiklash bo'yicha Rossiya Mudofaa vazirligining harbiy qurilish kompleksi ishini tekshirgan. Umuman olganda, Shoyguning maxsus operatsiya zonasiga bu tashrifi birinchisi emas. 4-mart kuni u Donetsk yo'nalishidagi tuzilmalardan birida, yanvar oyida esa urush zonasida tekshiruv o'tkazgan. Azovstal zavodida Mariupolning so'nggi ukrainalik himoyachilari taslim bo'lgach, mart oyi o'rtalarida rossiyaliklar hududni nazoratga olgan. Sentyabr oyi oxiriga kelib esa Rossiya shaharni Donetsk Xalq Respublikasi tarkibiga qo'shib oldi. 6 va 7 mart kunlari yerni kuchli magnit bo'ronlari qoplaydi. Bu haqda Meteo agent xabar bermoqda. Eslatib o'tamiz, magnit bo'ronlari hatto o'rta kuchga ega bo'lgan taqdirda ham inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ma'lum qilinishicha, 7 mart kuni K indeksida 4 darajada magnit bo'roni bo'lishi kutilmoqda. 19 va 26 mart kuni ham kuchli geomagnit to'lqini kuzatiladi. Bu kunlar hatto sog'lom odamlar ham salomatligida o'zgarishlar kuzatiladi. Jumladan bosh og'rig'i, holsizlik, diqqatning pasayishi, asabiylashish kuzatilishi mumkin. Surunkali kasalliklarga chalingan odamlar va qariyalar o'zini yomon his qiladi. Bunday kunlarda organizmga yordam berish uchun kuniga kamida 7-8 soat uxlash maslahat beriladi. Ovqat ratsionidan yog'li va achchiq ovqatlarni olib tashlab, kuniga 2 litr atrofida suv ichish lozim. Qahva miqdorini kamaytirib, o'simliklardan tayyorlangan choy iste'mol qilgan ma'qul. Yuqoridagi vaziyat kuzatilganda o'zingiz va oila a'zolaringizga e'tiborli bo'ling. Ko'rsatmalardan to'g'ri foydalanishga harakat qiling. Xabarlarga ko'ra, Toshkent shahrida bir guruh yoshlar qo'lga olinib, idoraga olib ketilgan. Ichki ishlar vaziri matbuot kotibi Shohrux G'iyosov vaziyatga munosabat bildirdi. Telegramdagi potrebitel.uz kanalining yozishicha, 5-mart kuni poytaxtda bir guruh voyaga yetmagan yoshlar ushlanib, 2 avtobusda idoraga olib ketilgan. Yoshlar urushmagan, janjallashmagan, shunchaki sayr qilib yurgan deb yozadi kanal. G'iyosovning yozishicha, Xalqaro forumlar saroyi yaqinida 5-mart kuni Riyadan xalqaro yoshlar harakatiga o'xshash submadaniyatga qo'shilishni targ'ib qiluvchi turli shiorlarni aytgan holda 50 ga yaqin yoshlar to'plangan. Natijada jamoat tartibining buzilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida profilaktika tadbirlari olib borilib, ota-onalar va hodisa ishtirokchilari bilan suhbatlar o'tkazilgan. Yapon komikslaridan birining qahramonlaridan ilhomlangan Riyadan, ya'ni Brigada xalqaro yoshlar harakati muxlislari dastlab internetdagi bir nechta virtual jamoalardan iborat bo'lgan. Biroq vaqt o'tishi bilan harakatdan yangi yo'nalish ajralib chiqib, ular ichida bir qator tajovuzkor shaxslar paydo bo'lgan va o'smirlardan foydalanib, ommaviy tartibbuzarliklarni uyushtira boshlagan. Ayni paytda Riyadan harakati tomonidan uyushtirilgan bunday holatlar Rossiya, Ukraina, Belarus va boshqa davlatlarda ham kuzatilmoqda. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam G'ulomjonova bo'ldi. Bizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.